Bu yerda diniy motiv yo'q, bu shunchaki latifa, xolos. Bittasi do'zaxga tushib qolibdida. Bir yengilligi bor ekan, qaysi qozonda qaynashingni o'zing tanla deyishdi. Bundoq borsa, bittasi haligi qozon qaynab yotganimish, ustiga og'ir tosh botirib, ustiga toshlar qo'yib qo'yilganmish. Bu yerda kimlar bor debdi. Ya debdi, bu yerda debdi, yahudiylar bor debdi. Nimaga buncha tosh bosib qo'ygansizlar boshqa? Ey debdi, bu yerga juda ehtiyot bo'lib qarash kerak deyishibdi. Bittasi chiqsa bo'ldi debdi, qolgani tortib tushib ketadi debdi. Ikkinchisini borsa, qozon qaynab yotibdi, yarim ochiq ekan. Bu yerda kimlar bor desa, bu yerda ruslar debdi. E, qochib ketmaydimi, chiqib ketmaydimi desa, san chiq, san chiq deb bir biriga tashlab yotaveradi bular debdi. Uchinchisi borsa, uchinchi qozonni usti tamoman ochiq emish, qozonni haligi chuqurligi ham uncha baland emas emish. E, bu yerda kimlar bor desa, bu yerda o'zbeklar debdi. Iya debdi, qochib chiqib ketmaydimi bir sakrab desa, ha yo'q debdi, bemalol, bu yerga nazoratchi ham yo'q bu yerda debdi. "Ha, nimaga?" desa, bittasi chiqaman desa, 10tasi oyog'idan tortadi debdi. Ana shunaqa achchiq latifalar bor biz haqimizda.